Juda arzon tayyor biznes, 4-qavatdan food court, oshxonalar. Azizlar, mana bu joy, azizlar, hozir ishlagan davrni qo'yamiz. Hozircha vaqtinchalik ishlamayapti. Tayyor biznes o'tiradigan zonasi. Mana bu mebelni jihozlari. Juda joy bu vaqt joy, xudotom. Zo'r joy bu da. Egish faoliyati alishganda. Ukaz mezon aka. Xo'p, azizlar, грузовой liftni yoniga orqa kirish eshigi, oshxonasi. Oshxonaga nima bu? Pech, pizza qiladigan pech, фритюрница, plita, заготовочный stol, mebel, boyler, мойка. Aytgancha, azizlar, bu jihozlardan tashqari xuddi vilka, hamma jihozlarni beradi. Ana korlar bor, bundan tashqari посуда, masuda hammasini beradi, azizlar. Jihozlari bor va ikkinchi joyimiz zalimizga, ikkinchi zalimizga arab kabob texnikasi, uskunasi, mebellar ana shunaqa dizaynga taxlagan, барный стойка lar, Halal Baraka brendiga ishlagan bomba, zo'r savdosi bor edi. Endi egasi faoliyatini o'zgarganligi sababli hozir bermoqchi, azizlar. Narxi juda ham tez sotadigan narx 6000 dollar, azizlar.